Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Sportsuz saytining kuzatuvchilari. O'tgan hafta o'zbek va jahon futbolida bir qator voqealiklar ro'y berdi. Biz hozir ana shularning eng muhimlarini sizlarga taqdim etamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiysiz shug'ullanmoqda. Srechko Katanetsning Sloveniyadan Baga uchishi oldidan topshirgan testi musbat ko'rsatdi. Shuningdek, terma jamoaning boshqa a'zolarida ham, jumladan futbolchilarda ham koronavirus aniqlandi. O'zbekiston milliy terma jamoasi 11-yanvardan Dubayda yig'in boshladi. Ertasiga, ya'ni 12-yanvar kuni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi terma jamoadagi koronavirus bilan bog'liq vaziyat bo'yicha bayonot berdi. Bugungi kunda eng tez sur'atlarda tarqalayotgan koronavirus infeksiyasi futbol olamiga ham o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Shu jumladan O'zbekiston milliy terma jamoasini ham virus bilan bog'liq vaziyat chetlab o'tmadi. Xususan, terma jamoamiz bosh murabbiyi Srechko Katanets Dubaydagi yig'inga Sloveniyadan yetib kelishi rejalashtirilgan edi. Biroq, bevosita ketish oldidan topshirilgan test musbat natijani keltirib chiqargan. Shu tariqa sloveniyalik mutaxassis o'z yurtida karantin o'tashga majbur bo'ldi. Unga qadar Katanetsning yordamchi murabbiylari yig'inning boshlang'ich qismida terma jamoani boshqarmoqda. Qolaversa, terma jamoamiz Dubay shahriga yetib borgach, delegatsiyaning barcha a'zolari test topshirgan. Natijalarga ko'ra, Hojimat Erkinovda musbat javob qayd etilgan. Shu sababli u belgilangan tartibda jamoadan ajratilgan holda karantin o'tadi. Oradan 2-3 kun o'tib, Erkinov qayta test topshirdi. Qonarlisi, uning bu galgi test natijasi manfiy chiqdi va futbolchining karantindan chiqishiga ruxsat berildi. Futbolchi shifokorlar ko'rigidan so'ng 15-yanvardan boshlab yakka tartibda yengil mashg'ulotlarga kirishdi. Delegatsiyamizning qolgan a'zolari ham navbatdagi testlarni topshirdi. Unga ko'ra darvozabon Umidjon Ergashevda test musbat natijani ko'rsatdi. Shuni ta'kidlash kerakki, ayni paytda futbolchi o'zini yaxshi his etyapti va koronavirusning alomatlari ko'zga tashlanmayapti. Shuning uchun u bir necha kundan keyin qayta test topshirishi rejalashtirilgan. Ayni vaqtda u yakkalangan holda karantin o'tamoqda. O'zbekiston milliy terma jamoasi ushbu yig'in doirasida 3ta o'rtoqlik o'yini o'tkazishi rejalashtirilgandi. Lekin ulardan biri, ya'ni Yaponiyaga qarshi uchrashuv bekor qilingandan xabaringiz bor. Ayni kunlarda Yaponiyada ham karantin choralari kuchaytirilayotgani bois hukumat tavsiyasiga ko'ra, Yaponiya futbol federatsiyasi 21-yanvar kuni O'zbekiston milliy terma jamoasiga qarshi bo'lib o'tishi rejalashtirilgan o'rtoqlik o'yinini bekor qilishga majbur bo'lgandi. Terma jamoamiz 27-yanvar kuni Dubayda Bahrayn, 1-fevral kuni esa Yangi Zelandiyaga qarshi o'rtoqlik o'yinida maydonga tushishi belgilangan. Ushbu bellashuvlar OFK taqvimiga muvofiq fevral oyidagi terma jamoalar uchun belgilangan FIFA kunlarida o'tkaziladi. Yaponiya bilan bahs FIFA kunlaridan tashqari ekanligi bois murabbiy terma jamoaga faqat mahalliy futbolchilarni jalb qilgandi. Endi esa Bahrayn va Yangi Zelandiyaga qarshi bellashuvlarga legionerlarning ham kelishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston milliy terma jamoasining so'nggi o'rtoqlik o'yini 15-noyabr kuni Gruziyaga qarshi kechgandi. Safarda o'tkazilgan bahsda vakillarimiz 0-1 hisobda imkoniyatni boy bergan. FIFA Nasafdan keyin yana bir o'zbek klubiga transfer taqiqi qo'lladi. Buning sababi yana o'sha mavzu, legionerlarimizning pullari to'lab berilmayotganligidir. Oldinroq FIFA nizolarni hal etish palatasi Buxoro futbol klubi va klubning sobiq futbolchisi turkmanistonlik Rahat Japarov o'rtasidagi nizoli vaziyat yuzasidan qaror chiqarib, klubga futbolchi oldidagi belgilangan qarzdorligini to'lash vazifasini yuklagan edi. Dekabr oyida esa FIFA qaror asoslarini klubga yuborib, Buxoro futbol klubi zimmasidagi qarzdorlik to'lovini belgilangan muddatda to'lash lozim ekanini yana bir bor ma'lum qildi. Agar oldindan belgilanganidek qaror chiqqan sanadan boshlab 45 kun muddat ichida moliyaviy majburiyatlar bajarilishi ta'minlanmasa, klubga nisbatan milliy va xalqaro miqyosda yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha taqiq qo'yilishi bildirilgan edi. FIFA mazkur qaror ijrosini ta'minlamagani bois Buxoro futbol klubi uchun transferlar taqiqini kuchga kiritdi. Endilikda Buxoro klubi Rahat Japarov bilan bog'liq nizoli vaziyatni hal etgachgina yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazishi mumkin bo'ladi. Bunday taqiq shuningdek ayni paytda Qarshining Nasaf klubiga ham tatbiq etilgan. FIFA Nasafni fransiyalik futbolchi Abdelayev bilan tuzilgan shartnoma shartlarini bajarmagan deb topib, ushbu jamoaga ham dekabr oyidan yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazish uchun taqiq qo'ygan.
Osiyo futbol konfederatsiyasi Osiyo Chempionlar Ligasiga oid kutilgan o'zgarishni amalga oshirdi. Endi bu yil boshlangan mana shu musobaqa keyingi yil yakunlanadi va qolaversa Osiyo Chempionlar Ligasining yangi mavsumiga qur'a tashlandi. Paxtakor hamda Nasaf o'z raqiblarini bilib olishdi. Osiyo futbol konfederatsiyasi Chempionlar Ligasining kuz bahor tizimiga o'tganini rasman e'lon qildi. Shu kungacha musobaqa bahor kuz tizimida o'tkazilayotgan edi. Bu keyingi yildan amalga oshadi. Joriy mavsum esa 2022-yilning mart oyida boshlanib, 2023-yilning fevralida tugaydi. Ya'ni G'arb mintaqasidagi guruh bosqich o'yinlari 7-27 aprel kunlari markazlashgan holda bo'lib o'tadi. Nimchorak, chorak, yarim va final bahslari 2023-yilning fevral oyida o'tkaziladi. Guruh bosqichi va nimchorak final o'rtasidagi tanaffusga e'tibor bering. G'arbda tanaffus 9 oyni tashkil qiladi. Ya'ni har bir tanaffusda turnirning 2 bosqichi o'rtasida 2tadan transfer oynasi bo'ladi va tarkiblar tubdan o'zgarishi mumkin. Bugun 17 yanvar kuni OFK qarorgohida Osiyo Chempionlar Ligasi yangi mavsumiga qur'a tashlandi. Yurtimiz nomidan qatnashadigan jamoalar raqiblarini bilib olishdi. Unga ko'ra Paxtakor D guruhidan o'rin oldi. Ushbu kvartetda Al-Duhayl, Sepahon jamoalari joylashgan. Shuningdek, Al-Taun va Al-Jaysh juftligi g'olibi ham mana shu guruhdan o'rin egallaydi. O'zbekiston Kubogini qo'lga kiritgan Nasaf 15 mart kuni Osiyo Chempionlar Ligasi play-offida Birlashgan Arab Amirliklarining Banias jamoasi mehmoni bo'ladi. Qarshiliklar shu uchrashuvda g'alaba qozonsa, Y guruhiga joylashadi. Ro'ziqulberdiyev shogirdlariga mazkur kvartetda Al-Sad, Al-Faysali va Al-Vaqta jamoalari raqiblik qiladi. Строитель Zarafshon Oliy Ligadagi ishtirokini davom ettira olmaydi. Строитель Zarafshon shartli ravishda Oliy Ligada qoldi. To'xtang. Jamoa Oliy Ligadan chiqarib yuboriladimi yoki chempionatda yurishini davom ettiradimi? Quyida mana shunga javob topamiz. 12 yanvar kuni PFL Строитель Zarafshon Oliy Ligadagi ishtirokini davom ettira olmaydi, sarlavha ostida ma'lumot tarqatdi. Avval keling ushbu xabar bilan tanishib olaylik. Futzal bo'yicha Oliy Liga bahslarining 2021-2022 yilgi mavsumi davom etmoqda. Unda qatnashayotgan Строитель Zarafshon klubi PFLga rasmiy xat chiqarib, jamoa futzal bo'yicha mamlakat chempionati va kubogining 2022-yilgi uchrashuvlarida ishtirok eta olmasligini bildirdi. Bunga jamoaning moliyaviy jihatdan og'ir ahvolda ekani sabab bo'lmoqda, deyiladi dastlabki xabarda. Shu kunning o'zida tashkilot ikkinchi ma'lumotni ommaga e'lon qildi. Unga ko'ra Строитель Zarafshon shartli ravishda Oliy Ligada qolar ekan. Строитель Zarafshon klubining moliyaviy qiyinchiliklar sabab futzal bo'yicha Oliy Liga bahslaridagi ishtirokini davom ettira olmasligi to'g'risidagi ma'lumot berilgan edi. Klub moliyaviy muammolarga yechim topilayotgani sababli PFLga 2022-yilning 10-yanvar sanasida mavsumning 2-qismida qatnasha olmasligi to'g'risidagi yuborilgan xatini bekor qilishini so'rab murojaat qildi. Shuni inobatga olib, jamoaning mamlakat chempionatida hamda kubok uchrashuvlarida to'liq ishtirok etishi kafolatlanishi sharti bilan Строитель Zarafshonga Oliy Ligada qolishga ruxsat berildi, deyiladi PFL xabarida. Ma'lumot uchun Строитель Zarafshon 13-15 yanvar kunlari o'tkazilgan O'zbekiston chempionati 5-tur bahslarida ishtirok etdi. Jamoa dastlab Dinamo'ni 3-1 hisobida yengandi. Keyin esa Paxtakordan 6-2 hisobida mag'lubiyatni qabul qilib oldi. Jamoa turnir jadvalida 5-turdan so'ng 4 ochko jamg'argan holda 12 jamoa orasida 11-chi o'rinda bormoqda. Real Madrid El Clasico'lardagi 100-chi g'alabasiga erishdi. Deyarli 3 yildan beri qirollik klubini taslim eta olmayotgan Barcelona bu yil 20 ta zarba berib ham mana shu jamoani yenga olmadi. Ammo Xavi jamoasi qurayotgan yangi Barcelona e'tiborga munosib. Superkubok Realga nasib etdi. Ispaniya qirolligi futbol federatsiyasi mamlakat Superkubok bahslarini Saudiya Arabistonida o'tkazish bo'yicha hamkorlik qiladi. Ispaniya Superkubogiga 2029-yilgacha Saudiya mezbonlik qiladi. Ushbu muddat ichida Ispaniya futbol federatsiyasi 240-320 million yevro miqdorida pulga ega bo'ladi. Reglamentga ko'ra, Superkubokda 2 yarim final va 1 finaldan iborat ekanligi belgilangan. Yarim finalda mamlakat chempioni kubok finalchisiga qarshi, kubok sohibi esa La Ligada 2 o'rinni egallagan jamoa bilan to'qnash keladi. Shu tariqa yarim finalda Barcelona Real hamda Atletico Atletik ishtirokidagi bahslar kuzatildi. Superkubokning dastlabki yarim finalda El Clasico shohidiga aylandik.
Gollarga boy o'tgan Barcelona va Real to'qnashuvining asosiy vaqtida durang qayd etildi. Dastlab Vinicius Junior madridliklarni hisobda oldinga olib chiqdi. Keyin esa kataloniyaliklardan Luc de Jong muvozanatni tikladi. Ikkinchi taymda Karim Benzemaning goliga Ansu Fati javob qaytardi. Qo'shimcha bo'limlarning birinchisida Valverde kataloniyaliklar darvozasini ishg'ol etib, jamoasini finalga olib chiqdi. O'yin davomida Xavi shogirdlari raqib darvozasiga 20 ta zarba berdi. Carlo Ancelotti jamoasida bu borada ko'rsatkich 14 tani tashkil qiladi. Jamoalar o'zaro 248 marotaba o'yin o'tkazishgan. Superkubok yarim finaldagi muvaffaqiyat Real uchun 100-chi g'alabaga aylandi. Kataloniyaliklar esa 96 uchrashuvda zafar quchgan. 52 ta bellashuvda esa durang qayd etilgan. E'tiborlisi, qirollik klubi qatorasiga 5-chi klassikoda Barselonadan ustun keldi. Mazkur qarama-qarshilikda Realning mag'lubiyatsiz seriyasi 6 o'yinga yetdi. Barcelona oxirgi marta 2019-yilning 2-mart kuni madridliklarni yengandi. Superkubokning 2-yarim finalda turnirning amaldagi chempioni Atletik La Liga g'olibi Atletico bilan kuch sinashdi. Bellashuvda Bilbaoliklar Madrid jamoasi ustidan irodali g'alabani qo'lga kiritib, finalga yo'l oldi. O'yindagi barcha gollarga Atletik futbolchilari mualliflik qildi. Dastlab Simon o'z darvozasini ishg'ol etib qo'ydi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, Alvarez va Williams vaziyatni o'nglab, jamoasiga g'alabani taqdim etdi. Shu tariqa Atletik finalga chiqdi. Hal qiluvchi bellashuvda Real bilan to'qnashgan Atletik imkoniyatni boy berdi. Uchrashuvda dastlab Luka Modrich ajoyib zarbasi bilan hisobni ochdi. Keyin esa Benzema penaltidan gol urib, Realga Superkubokni taqdim etdi. Shu tariqa qirollik klubi 12-chi bor ushbu sovringa ega chiqdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan haftaning eng muhim voqeliklari mana shulardan iborat edi. Sizlar bilan yana kelgusi sonda uchrashguncha deb qolamiz. Xayr, omon bo'ling.